Mirziyoyev o'zi aytgani dek, biz ortga qayta olmaymiz. Odamlarni o'rgatib qo'ydik. Jurnalistlarga o'zlarini nima deydi, bilagini ko'rsatib qo'yishni xohlashadi. Demak, yana o'sha eski gapmi? Lekin xohlaydi, lekin atrofidagilar buni xohlamaydi. Yo'q, unaqa deb ayta olmayman. Jurnalistlarimizni orasida o'zini o'zi senzuralash kuchli edi. Endi bunaqa xatlar o'zini o'zi senzuralashni battar kuchaytiradi. Xalq gapiryapti, buni hammasini olib borib bir jinoiy ish qo'zg'atish yoki ma'muriy javobgarlikka tortish degan narsa bo'lgani yo'q. Mas, afsuski, ular prezidentga bizdan ko'ra yaqin. Assalomu alaykum. Bugun BBC da O'zbekistondagi matbuot erkinligi haqida suhbatlashamiz. Endi matbuot erkinligining menga nima qizig'i bor deb o'chirib qo'yishga shoshilayotgan bo'lsangiz, bu fikringizdan qaytasiz deb umid qilaman, chunki matbuot erkinligi deganda jamiyatdagi barcha erkinliklar tushuniladi. Bu istagan muammongizni matbuotda olib chiqish yo'lidagi erkinlik. Endi oxirgi haftalarda O'zbekiston hukumatining ba'zi amallari ba'zi nashrlar tomonidan mana shu matbuot erkinligini cheklash harakati deya baholandi. Xususan pandemiya davridagi asl o'lim ko'rsatkichlari, gaz va elektr ta'minotidagi uzilishlar haqidagi maqolalarni chiqargan nashrlarga hukumat tomonidan ogohlantirish xatlari yuborilgani bosim deya baholandi. Shuningdek, o'tgan hafta Toshkentda matbuot erkinligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi, katta anjuman va mana shu anjumanda qatnashgan ba'zi jurnalistlar uni tanqid qilib chiqishdi. Jonli efirga erishganimiz muvaffaqiyat haqida ko'p gapirdik-da, lekin aynan jurnalistlarning savoliga kelganda jonli efir tamom bo'ldi. Bu ham qiziq. Mana shu jurnalistlarning ikki nafarini bugun taklif qilganman. Hamkasblar, avvalo o'zlaringizni tanishtirsangizlar. Mustaqil jurnalist va huquqshunos bloger Zafarbek Solijonovman. Men Tolib Rahmatov, Kun.uz jurnalistiman. Asosan surishtiruv jurnalistikasi bilan shug'ullanaman. Rahmat. Press-klubda o'tgan anjumanda Sodiq Safoyev, Akmal Saidov, Ruslan Davletov kabi yuqori darajali mulozimlar chiqishlar qilishdi, lekin jurnalistlarni sizlarni deyarli eshitmadik. Avvalo Tolib, sizdan boshlasak, u tadbirdan qanday taassurot bilan chiqdingiz? Ibrat aka, avvalambor tashakkur suhbatga ma'qul ko'rib ish taklif qilganingiz uchun. Endi qisqacha aytadigan bo'lsak, taassurot qanaqa bo'ldi? Taassurotim jonli efir uzilib qo'yildi. Buni endi hamma xabar topdi. Shuni o'zi ham ko'p narsadan dalolat qiladi hozircha. Demak, so'z erkinligi bo'g'ilmayapti, lekin samosenzura mavjud. Ana shunga bu aniq nima deymiz, dalil isbot bo'la oladi. Samosenzura o'zi mana o'sha tadbirda samosenzura haqida, ya'ni o'zini o'zi senzuralash haqida ham gap eslab o'tildi. Shu boisdan ham men bu narsaga ozgina urg'u bermoqchiman. O'sha tadbirning so'ngida, yakunida ham buni ta'kidlab aytib o'tdim. Samosenzura nimadan kelib chiqadi? Samosenzura birinchi navbatda tashqi bosim bo'lsagina kelib chiqadi. Ko'p jurnalistlar ilgari ham men o'zim axborotda ham ishlaganman. U paytlari o'sha samosenzura qanaqa shakllangan? Avvalgi tuzumda, boshqaruvda o'sha jurnalistlar, faol jurnalistlar qamalgan, bosim o'tkazilgan, u baribir quloqdan quloqqa o'tib kelgan, og'izdan og'izga eshitganmiz. Shundan so'nggina odamda o'sha jurnalistda samosenzura shakllana boshlaydi. Farzandini o'ylaydi, oilasini o'ylaydi, ota-onasini o'ylashi mumkin. Ana shu holatdan kelib chiqib samosenzura. Shu yerda o'sha tadbirda Sherzodxon aka aytdiki, yo'q, samosenzura tashqi bosimlar yo'q degan gapni aytdim, meni fikrimga qarshi ravishda. Lekin tashqi bosim bo'lmasa nima uchun jonli efir uzib qo'yildi degan savol paydo bo'ladi-da. Uzib qo'yildi deb aytmasligi mumkin. Ular aytdiki, yo'q, biz uzib qo'ymadik, vaqtimiz chegaralangan edi. Lekin vaqt chegaralangan ekanligini oldindan hamma biladi. 2 soatga mo'ljallangan ekanligi. Nima uchun o'shanda 1 soat masalan muloqot qilib, 1 soat so'zlashuv, o'sha nima deydi, fikrlar bilinib, 1 soat muzokaraga, muloqotga vaqt qoldirilmadi. Nima uchun oxirigacha o'sha spikerlarni ko'paytirish orqali 2 soat vaqt o'tkazib yubordi? Mana shunaqa savollar tug'iladi, taassurotlari mana shunaqa hozircha. Lekin sizningcha buning ortida qandaydir reja turibdimi? Masalan, oldindan tayyorlangan reja, ya'ni jurnalistlar muammolarini gapirsa, to'satdan televizorga chiqib ketmasin degan. Balki bu shunchaki vaqtni to'g'ri taqsimlashdagi bir diqqatsizlikdir. Ibrat aka, avvalambor yana bir marta uzr so'raymiz. O'sha hozir tinglovchilardan yoki tomoshabinlardan bizlarda internet tezligi hozir ancha susayib qolgan, to'g'risini aytganda. Bu narsa xalqaro press-klubdagi holat, biz kechagina kuzatganimiz yo'q.
ancha bo'ldi. Ya'ni o'tgan 2 yil oldingi voqea esingizda bo'lsa kerak, o'sha Sherzodxon Qudratxo'jayev bilan, hatto 3 yil bo'ldimi, adashmasam. Ana o'sha holatdan keyin jonli efirlarda jurnalistlarga imkon qadar, ya'ni aytish mumkinki, noqulay jurnalistlarga imkon qadar so'z bermaslik tendensiyasi kuzatilyapti. Shunaqa holat kuzatilyapti. Bu hozir kechagina bo'lib qolgan narsa emas bu. O'sha 2 yillar bo'layapti, jonli efir vaqtida xalqaro press-klub, u xoh spiker kim, moderator kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha noqulay savol berishi mumkin bo'lgan jurnalistga agar o'sha mavzu noqulayroq mavzuda bo'ladigan bo'lsa, u jurnalistlarga jonli efir vaqtida mikrofon tutqazilmaydi. Unda nima keragi bor noqulay savol so'raydigan bunday jurnalistlarni mana shunday tadbirlarga taklif qilishni? Endi avvalambor menimcha o'sha elchixonalarga ishtirokchi tomonlarga ro'yxat jo'natiladi baribir. Kimlar ishtirok etayotganligi, o'sha yerda shu mahalliy jurnalistlar falon saytdan, falon telekanaldan degan bir fikrni aytish uchun balkim ular shunaqa chaqirib turishadi. Ha, mana kunuz ishtirok etyapti gazeta, o'zi nima deydi? Dilya o'zi meni xulosam, Dilya Galichka o'tkazildi o'zi bu tadbir, chunki hisobotlarga boy bo'ldi, faqat hisobot berildi. Asosan hisobot, mana men bitta narsani nima qilaman, prezident viloyatlardan safarlardan birida aytgan ediki, 3 yil oldin hattoki, yutuq o'zimizniki, kamchiliklar haqida gapiraylik, ura-urachilik bilan mana shunaqa holatga kelib qoldik degan edi. Lekin afsuski o'sha bu tadbir ham shunaqa Dilya Galichka o'tkazildi va boya savolingizga qaytadigan bo'lsak, o'sha holatlar ham ro'yxatda birinchi ko'rsatishda, ha mana shunaqa jurnalistlar ham ishtirok etyapti degan ma'noda bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunday jurnalistlar keladi, mana bular bo'ladi, blogerlar bo'ladi degan ma'noda. Zafarbek, sizchi o'sha tadbirda yuragingizdagi bor gapni ayta oldingizmi? Nimalar demoqchi edingiz? Bu konferensiya aslida shu Olg'a maydonidagi jurnalistlarni qiynayotgan asosiy muammo aytilishi kerak bo'lgan platforma bo'lishi kerak edi. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, buni juda katta yuqori lavozimdagi shaxslar shaxsan kuzatgan o'sha kungi ko'rsatuvdi. Endi tadbir shunaqa bo'lib ketdiki, formati bu avvaldan rejalashtirilgan deb bemalol aytishim mumkin. Chunki har bittasida ro'yxatam avvalroq aytildi, undan tashqari har birini qo'lida o'sha o'qib bergan tayyor tekstlari, kim kimdan keyin navbat olishi, boshqa-boshqalar rejalashtirilgandi. Lekin asosiy muammolar gapirilayotgan internet maydonidagi jurnalistlar kelib gapirishi va o'sha muammolarni ko'tarishi, meni fikrimcha, avvaldan rejalashtirilmagan. Qilingan ishlarni boshqa platformalarda aytish imkoni va vaqti mavjud har qachon. Lekin o'sha kungi yig'ilish aynan biz haqiqiy ov maydonida jang, qo'pol qilib aytsam, jang qilayotgan jurnalistlarga berilish kerak bo'lgan platforma bo'lish kerak edi deb hisoblayman. Lekin bunaqa bo'lmadi. Xo'sh, nimalar demoqchi edingiz? Agar sizga zarur miqdorda bir vaqt va imkoniyat berilsa. Endi o'sha ko'rsatuv yonimizda to'g'ridan-to'g'ri efirga berilayotganini isbotlaydigan ekran turgandi, u ham o'chib qoldi. Shu vaqtda men tushundimki, bizni fikrlarimiz to'g'ridan-to'g'ri xalqqa va eng yuqori lavozimdagi shaxslarga yetib bormaydi. O'sha tor doirada odatdagidek qolib ketadi deb o'yladim. Aslida agar o'sha kuni menga to'g'ridan-to'g'ri efir va o'sha yuqori mansabdor eshitish imkoniyatini menga berilganda o'sha platformada, men tuhmat yoki haqorat yoki boshqa narsani aytmasdim. O'sha kungi aytgan savolimni to'g'ridan-to'g'ri so'rardim. Ya'ni biz so'z erkinligi bo'yicha qilishimiz kerak bo'lgan ishlar qilgan ishlarimizdan ko'p. Biz nega bu yerda hisobotni shuncha vaqt tingladik degan savolni qo'yardim birinchi. Ikkinchidan, jurnalist va blogerlarga bo'lgan tahdidlar bo'yicha alohida savol bermoqchi edim. O'sha Farg'onadagi holat, Sirdaryodagi holat, o'zimizdek Toshkentdagi holat, umuman 4 yil ichida, mayli u oldingi davr emas, 4 yildagi savollarimni bermoqchi edim. Lekin format shunaqa bo'lib ketdiki, shunchaki nima bo'lib qoldi? Xuddi suhbatdaqa
aynan mahsullarni o'ziga savolni qaratdim. Ya'ni, misol uchun, birinchi savolim o'sha kuni aytganim, jurnalistlarga bosim o'tkazgan mansabdor shaxslarga jinoyat ishi masalasi, ya'ni shu loyiha taqdiri nima bo'ldi deb Sodiq Safoyevga va AOKA rahbariga savolni qaratdim. Ikkinchi savolim ham xuddi o'sha jurnalistika doirasidagi oddiyroq savol bo'ldi. Talib, siz ham o'sha tadbirda qisqa bo'lsa ham bir imkoniyatni olib, o'sha yerdagi spikerlarga savol berishga muvaffaq bo'ldingiz. Siz ham dilingizdagi gapni gapira oldingizmi? To'g'risini aytganda yo'q. Lekin men endi o'sha majbur 2 soat vaqt o'tirdik, 2 soat davomida eshitganlarimni tahlil qilib, o'sha yerdan kelib chiqqan xulosalarni aytishga harakat qildim. Birinchi gapim shu bo'ldiki, bizlarda mana o'sha xalq kayfiyatini o'zimizga kunuzga AOK tomonidan yozilgan maktub asosida gapirdim. Ya'ni AOKning xatida xalq kayfiyatini bizlar o'sha izohlardan olib maqola qilganimizga nisbatan yozilgan edi u xat. O'shandan kelib chiqib aytdimki, biz xalq nima deydi, kayfiyatini xabar qilib yozishimiz bu so'z erkinligi buzilishi sifatida yoki qonunchilikni buzilishi sifatida baholanmasligi kerak degan fikrlarni bildirdim. O'sha xatda shunaqa deb baholangan edi. Siz aytayotgan xatga birozgina aniqlik kiritib ketsak, Tolibbek. Demak, siz aytayotgan xat axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi rahbari tomonidan kun.uz'da gaz va elektr ta'minotidagi uzilishlardan noligan odamlarning fikrlari jamlangan maqolaga qarshi bo'lgan, shundaymi? Xuddi shunday. O'sha xat mazmuni bo'yicha gapirdim. So'ngra blogerlar faoliyati haqida gapirildi-da. Blogerlar dedi, o'zini fikrini erkin ifodalay oladi, deyishdi. Va holanki o'sha jurnalistik faoliyati kafolatlari to'g'risidagi qonunda aytilganki, juda ham aniq tiniq qilib yozib qo'yilganki, jurnalist o'zini fikrini, biror bir o'rganish bo'yicha xulosasini ochiq oydin e'lon qila oladi deb yozib qo'yilgan. Lekin bizdan nima talab qilinadi? Bizdan ko'pincha, ko'p holatlarda mavzuni o'rganding, ikki tomonni eshitding, o'zingni fikring kerak emas deydi. O'zimizni fikrimizni qo'shadigan bo'lsak, qanaqadir noxolislikda ayblanib qolyapmiz bizlar. Bu o'zimda faoliyatimda juda ko'p bo'ldi. Shulardan bittasi Pastdarg'om tumanidagi bir fermer xo'jaligining yerini olib qo'yish bilan bog'liq bo'lgan holatlarda men o'z xulosalarimni yozganimda ular munosabat raddiya munosabat e'lon qilishdi, video lavhali qilib. O'sha yerda shunaqa asossiz da'volar deb endi juda ko'p ayblovlar bo'lgan menga nisbatan. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha jurnalistlarga nisbatan qonun ko'p holatlarda ayrim talablar ishlamay qolyapti. Yoki axborot olish huquqimiz ham hozirgi paytda ancha qiyin bo'lyapti. Maqolalar bergan paytimizda e'lon qilamiz, munosabatlar bildirilishi yoki o'shanga nisbatan bir chora ko'rilishi, tanqidiy maqola e'lon qilingandan keyin, asosli bo'lgandan keyin ham o'sha maqola bo'yicha, mavzu maqolada yoritilgan mavzu bo'yicha bir jinoiy ish ochilishini biz eshitganimiz yo'q. Bo'ldi unaqa holatlar. 2-3 ta bu o'tgan yili o'sha o'zingiz bilgan, eshitgan juda ham shov-shuvlarga sabab bo'lgan voqealar, lekin boshqa holatlarda hech qanday bir aniq choralar ko'rilganini eslay olmayman ham, eshitganim ham yo'q, bilmayman ham. Zafarbek, siz O'zbekistonda ancha saytlarda ishlab qo'ydingiz, katta tajribaga egasiz. Agar mana Tolib aytayotgan gaplarni hisobga olsangiz, biror nashrga ishlagandan ko'ra mustaqil jurnalist bo'lish osonroqmi O'zbekistonda? Mustaqil jurnalist bo'lish va huquqshunos bloger bo'lish hozir menga ancha osondek tuyulyapti. Qaysi ma'noda? AOKA tomonidan yuborilgan xat, internet saytlariga, asosan internet saytlariga yuborilgan xatga qaraydigan bo'lsak, unaqa xatlar oldin ham bo'lgan. U birinchi o'rinbosar nomidan boshqalar tomonidan yuborilgan. Lekin bu safargisini ko'radigan bo'lsak, bu nega ochiqchasiga so'z erkinligini bo'g'ilishi sifatida ko'rilyapti? Chunki kunuzdagi o'sha maqolani ham ko'rib chiqdim men, boshqa saytlarda yoritilgan maqolani ham. U yerda bilasizmi, odamlar uchun zarur bo'lgan birlamchi resurs masalasi ko'tarilyapti. Bu 100 ta, 1000 ta, 10 ming ta odamning muammosi emas. Bu kerak bo'lsa millionlab odamlarning muammosi. O'sha qishloqlarimizda, tumanlarimiz, hatto hozirgi kunda shaharimizda ham muammosi. Mendagi o'sha ma'lumotlarga ko'ra, bugun Agrobankda AOKada majlisi bo'lish kerak bo'lgan.
o'sha svet o'chib qolganligi sababli bugun svet o'chgan AOKda svet o'chib qolganligi sababli keyinroq qoldirilgan. Ya'ni AOK o'zi xat bilan chiqyapti, lekin bugun o'zi aynan shu muammoni o'zini boshidan kechiryapti. Ya'ni bu bitta torroq qatlamda muammosi emas, bu butun jamiyatni muammosi va haqiqiy hozirgi kundagi eng muhim muammo. Endi eng muhim muammo ko'tarilgandan keyin birdaniga bu xat bilan chiqish va u yerda prokuratura huquqiy oqibatlardan ogohlantiramiz deb alohida urg'u berib o'zini munosabatini bildirishi achinarli eng kamida. Endi bu meni fikrim bo'yicha. Endi bugun o'zi shu muammoga duch kelyapti. O'zi shundoq ham oldingi davrga qaraydigan bo'lsak, jurnalistlarimizni orasida o'zini o'zi senzuralash kuchli edi. Endi bunaqa xatlar o'zini o'zi senzuralashni battar kuchaytiradi. Ya'ni qo'rqmasdan gapirayotgan, ozgina qo'rqib gapirayotgan shaxsni bunaqa xatlar qabul qilib olishi uni menga shu zarilmi? Menga bu muammolar gapirish zarilmi? Menga qanaqadir foydasi bormi degan pozitsiyaga o'tishiga olib keladi. O'shaning uchun AOKni bunaqa munosabati boshqalarda ehtiyot bo'lish kerak deb hisoblayman. To'liq siz ham buni boya aytdingiz, prezident Mirziyoyev matbuotga bir necha bor maqtamanglar deb, tanqid qilinglar dedi, jurnalistlarga tegmang dedi. Lekin bu yoqdan ularning erkinligi yemirilayotgandek bo'lyapti ekan. Hozirda bir qarash bor-da, ya'ni davlat rahbari to'g'ri siyosat qilyapti, lekin atrofidagilar bu siyosatni buzyapti degan qarash bor. Haqiqatan shunday deb o'ylaysizmi? Yoki u quloqqa yoqadigan gaplar faqat xo'ja ko'rsinga aytiladi-yu, aslida sahna ortida rejim va ko'rsatmalar umuman boshqacha. Prezident bayonotlari ishonch uyg'otadi biz o'zimizda, masalan, chunki u juda ko'p bayonotlarni aksariyatiga ulgurmagan bo'lsa ham, mana shu o'tgan 4 yillik davomida ko'p narsani qilishga ulgurdi. Ko'p narsani amalga oshirdi ham. Oddiy misol deylik, masalan, qonunchilikda ayrim joylarda o'zgartirish bo'lmagan bo'lsa, lekin o'sha mana hisobotlarda ham ta'kidlandi, o'sha kechagi tadbirdagi hisobotda ham o'zi xohlayapti shunaqa o'zgarish bo'lishini. O'zi haqiqatda o'sha tarixda O'zbekiston tarixida islohotchi prezident sifatida qolishni istayapti. Demak, yana o'sha eski gapmi? Lekin xohlaydi, lekin atrofidagilar buni xohlamaydi yoki sabotaj qiladi. Yo'q, unaqa deb ayta olmayman. Undaqa deb ayta olmayman. Menimcha tevarak atrofidagilarning ehtiyotkorligi deb o'ylayman men buni. Ehtiyotkorligi, ya'ni o'zlari gap eshitib qolmasligi uchun boshqa o'sha ommaviy axborot vositalariga yoki jurnalistlarga o'zlarini nima deydi, bilagini ko'rsatib qo'yishni xohlashadi. Vaholanki u narsa men aniq 90-95% ishonch bilan aytishim mumkin, bu prezident voy mana bu kunuz mana bunaqa muammoni yozdi, voy buni sal aligisini pasaytirib qo'yinglar, popugini pasaytirib qo'yinglar degan gap topshiriq bo'lishi mumkin emas, chunki prezidentning bayonotlariga bu zid kelib qoladi, lekin haqiqatda u jiddiy ishlar qilindi, baribir uni e'tirof etish kerak. Ommaviy axborot vositalari sohasida so'z erkinligi, mana prezident agar esingizda yodingizda bor, menimcha davlat rahbari o'sha yangi saylangan vaqtlarda xalqni gapirishga o'rgatishimiz kerak degan edi. O'zini haqqini talab qilishga o'rgatishimiz kerak degan edi. O'sha 2016-yil adashmasam inauguratsiya jarayonlaridami yo undan keyingi bir chiqishlardami shunaqa degan edi va bu narsa bo'layapti. Xalq haqqini talab qilyapti, xalq gapiryapti. Buni hammasini olib borib bir jinoiy ish qo'zg'atish yoki ma'muriy javobgarlikka tortish degan narsa bo'lgani yo'q. Yoki jurnalistlarga nisbatan bir qanaqadir haqiqatda bir borib sud qilib qamash yoki ozodligini cheklash holatlari bo'layotgani yo'q. Bu narsa bor. O'ylashimcha o'sha atrofidagilar qandaydir ehtiyotkorlik qilishni xohlashadi va oshirib yuborishmoqda. Zafarbek, haqiqatdan ham agar 4 yil avvalgi vaziyatga solishtirsangiz, siz umuman gaz va chiroq muammosini yorita olmasdingiz. Buning imkoni hozir bor. Shu jihatdan siz Tolibning fikriga qo'shilasizmi yoki aslida yashirin siyosat matbuotni jilovlashga asoslangan deb o'ylaysizmi? Menda ikkita versiya bor-da. Birinchi versiya ham Tolib akanikiga o'xshash. Ya'ni prezident rostdan ham islohot qilishni xohlaydi. O'zini rejasi bo'lishi kerak, qanaqadir bosqichma-bosqich o'tish, hamma narsaga birdan emas, shoka terapiya emas, ehtiyotkorona harakat qilish. Ya'ni
muammolarni aytishni janjalga aylanib ketmasligini xohlaydi deb o'ylayman men. Endi agar internet saytlarga qarab qo'yinglar o'zlaring yoki men uni ovozini o'chirgin, qara nimalarni gapiryapti yoki boshqacha tarzda agar munosabati bo'lganda, buni bizdagi ijrochilarni yaxshi bilaman, deyarli yuqoridagi mansabdorlar aksari o'zgarmagan. Yaxshi bilaman ularni nimasini, ijroni qanaqa qoyillatishini. Eng kamida qaysidir tashkilot orqali yoki o'zlarimi bilmadim, bosh muharrirlarga chiqib shunaqa topshiriq bo'ldi. Bunaqa mavzuga umuman tayinlanglar deb turib, to'g'ridan to'g'ri aytilgan bo'lar edi. Meni fikrimcha. Bunaqa xat jo'natib, boshqa qilib yurmasdi. Bu yerda muammolar ko'tarilyapti. Davlat tashkiloti matbuotdagi umuman ovi maydondagi muammolar ham aytilyapti. Bu o'z-o'zidan ma'lum bir guruhni manfaatlariga xizmat qilmayapti. Ularni zarariga ishlayapti. Shuning uchun ham ular so'z erkinligi to'liq bo'lishi va boshqadan manfaatdor emas. Afsuski, ular prezidentga bizdan ko'ra yaqin va ular prezidentga ta'sir o'tkaza olishi mumkin. O'shaning uchun ham men bitta narsani xohlayman, mana balki bu videoni prezident o'zi ko'rar, ko'rmas bilmayman. Bizda tezlashtirib parlament islohotlarini o'tkazish kerak, sud hokimiyati mustaqilligini ta'minlash kerak va jurnalistlarni himoya qilishni siyosiy iroda bilan emas, qonunlar bilan himoyasini kuchaytirish kerak. Ular amalda ham, norasmiy bo'lsa ham 4-chi hokimiyat sifatida tiklanish kerak. Biz bu sohalarda sakrab o'tishimiz kerak. Vaqt keldi. Hamma narsadan orqada qolib ketyapmiz. Xalqni o'zi ham aslida tushunib turibdi. Janjal bo'lib ketmaydi bu holat. Oldingi siyosiy hokimiyatdan qolgan hokimiyatni Mirziyoyev hukumatı meros qilib olganligini hamma biladi. Bilmasa biz o'zimiz jurnalistlar, blogerlar tushuntiramiz xalqqa. Bu kecha yoki 2016-17-18da paydo bo'lib qolgan muammo emas. Bu narsadan qo'rqmaslik kerak. Faqatgina chora ko'rilish kerak va barchasi ochiq-oydin aytilish kerak. Rostdan ham islohot qilmoqchi bo'lsak va rostdan ham xalqni farovonlikka yetaklamoqchi bo'lsak, hammasini qo'rqmasdan rostini aytish kerak. Qaysi davlatga qancha gaz qarzimiz bor? Shartnoma bo'yicha aslida ulardan necha yilga shartnoma tuzilgan? Shular ochiq-oydin aytilish kerak. Men tashqi qarz boshqalar nazarda tutmayapman. Gaz ijtimoiy muammolarni nazarda tutyapman. Va xalqqa shunday tushuntirish kerakki, hozirgi yo'nalishlarga ajratilayotgan pullar nega shu yo'nalishlarga ajratilyapti? Buni pastga tushib turib, tor doirada tushuntirish kerak. Lekin bilasizmi, hozirgi qilinayotgan ishlar bir guruh bor-da. Bu guruh bilmayman, hech kimni gapirmasligidan manfaatdormi? O'zini lavozimini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadimi? Bizda hatto men aytaman, Karimov shaxsiga ham to'liq baho berilmadi. Karimov boshqaruviga ham to'liq baho berilmadi. Vaholanki, undan juda katta kamchiliklar bilan hokimlik qabul qilinib olinyapti turadi. Balki Mirziyoyev o'zi xohlamadimi Karimovga va uni shaxsiga, uni atrofiga to'liq baho berishdi. Va hozirgi muammolar kecha 2016-17da paydo bo'lib qolgan muammolar emasligi to'liq yetkazilishi kerak edi. Hozir misol uchun hozir ham kechmas. Hozir ham kechmas. Misol uchun joylarda tayyor o'sha qo'shrilgan ichida deymizmi, soldatlar yuribdi. Ya'ni yangi O'zbekiston, yangicha dunyoqarash shiorida. Ular boradi, faqatgina yutuqlarni sanaydi. Eng yaxshi yo'li o'sha aytganimdek muammo tarzda yetkazish kerak. Bizning xalqimiz juda ham dono xalq. Qaysi ma'noda muammolarni gapirib, haqiqiy holatni jon kuydirib tushuntiradigan bo'lsangiz, bu tushunadi. Bular bizning xalqimiz juda ham aqlli. Kerak bo'lsa rahmi keladi, kerak bo'lsa o'zini cho'ntagidagi o'sha pulni olib chiqib beradi. O'sha bir paytlar Yaponiyada fuqarolar bergan-ku, Zaybat suvlardan keyin o'sha 2-jahon urushida katta mag'lubiyatdan keyin. Bizning xalqimiz ham shunaqagan qodir, kerak bo'lsa-da biz hozir o'rtada yana uzilish paydo bo'lishidan qo'rqamiz xolos. Bu uzilish soliq to'lovchilar bilan davlat o'rtasi uzilish juda ko'p davlatlar tajribasidan ko'radigan bo'lsa, bu yaxshilikka olib bormaydi hech qachon.
biz ovi shu ko'prik vazifasida turib bera olamiz. Biz oxirigacha har bitta insonga kerak bo'lsa tushuntiramiz. Vaziyat qanaqa ekanligi, haqiqiy holat nima ekanligi, biz tahliliy materiallar chiqaramiz, boshqa. Biz bu davlat rivojlanishini xohlaymiz-da. Agar hukumat o'zi qiynalayotgan bo'lsa, tepadagilar rostdan ham qiynalayotgan bo'lsa, Mirziyoyev qiynalayotgan bo'lsa, buni biz orqali yetkazish eng yaxshi yo'li. O'sha soldatlar, biz soldatlar rostdan ham biz orqali tushuntirish eng yaxshi yo'li. Nega bu yo'lda borilmayotganiga, balki bizga ishonmas, balki ikkilanayotgandir, balki boshqa rejasi bordir. Bilmadim. Endi prezident Mirziyoyev davrida mana matbuotga erkinlik berilishi bilan ta'bir joiz bo'lsa, jin ko'zaning ichidan chiqib ketib bo'ldi. Endi ming istasa ham uni qaytarib ko'zaga tiqib bo'lmaydi deyish mumkinmi? Bilasim, 4 yil siyosiy maydonda juda ham katta yil hisoblanadi, meni fikrimcha. Qilingan ishlar agar ortga qaytmoqchi bo'lsa, balki tashqarida dushmanlarimiz bordir, bilmadim. Lekin agar ortga qaytiladigan bo'lsa, ichkaridan xalq orasidan dushman chiqishi ko'payib ketadi. Har qanaqa tarzda. Bu narsani tepadagilar ham juda yaxshi tushunsa kerak. Kecha men bilasiz bitta fuqaro bilan gaplashdim. Fuqaro aytayaptiki, haydovchi o'zining fikrini aytayapti o'sha choyxonalarda, ya'ni eng oxirgi qatlamgacha yetib borgan xabarda aytayapti. O'sha Guljahonni qamalishi, shifokorni qamalishi. Uni xalqimiz shunaqa tushunyaptiki, u haqqini talab qildi, muammoni gapirdi, jon kuyi yuktirdi, lekin uni ushlashyapti-da, oborib qamab qo'yishyapti. Bu bilasizmi, bu balki odamlar o'z uchun kerakli ma'lumotlarni eshitib qabul qilib olishi yoki haqiqiy xabar shuni atrofida shakllanib qolganligi, ya'ni Guljahon bo'yicha tergov ketayotgani, boshqa sud qanaqa bo'lgani, protsess qanaqa bo'lgani, nega ovida nima qilish kerak, to'g'ridan-to'g'ri nima qilish, iltimosnomalar rad qilinish, bu narsalar xalqqa qiziq emas. Xalqqa 3 narsa qiziq bo'ldi. Gapirdi, haqiqatni shifokor Guljahon haqiqatni gapirdi. Bu tepadagilarga yoqmadi va buni natijasida uni qamab qo'yishdi. Shunaqa fobiya shakllandi xalqda, choyxonalarda shunaqa fobiya shakllandi. Buni oldini olish kerak edi. Aynan mayli qanaqa aybi bo'lishidan qat'iy nazar, u haqiqiy muammolar gapirib chiqyapti, muammolar hal qilinishi kerak edi. Aynan o'sha masalalar bo'yicha muammolar hal qilinishi kerak. Lekin bitta narsani tushunishimiz kerak. Mirziyoyev o'zi aytganidek, biz ortga qayta olmaymiz. Odamlarni o'rgatib qo'ydik.